Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Mana доставка larimiz yetib keldi. Ключ набор заказ qilgandim bu akamiz. Hozir Angrenga доставка qilib berganmiz. Hop, mana. Ha, akamni ko'rib olsangiz, misol uchun. Tekshirib olasiz, ha? Hozir men shartmanmi? Hozir Instagramga Endi bunday YouTube'ga qo'yasizmi? ko'rib olasiz, Nima farqi? Доставка Qo'ying, kelganini o'zingiz ko'rib uchun olsangiz. Ya bo'ldi, bunday ko'rib olsangiz. Mana aka ko'rib, tekshirib, Qalinga kirgan. Keyin anaqa bo'lmaydi-da. Ha, трещотка larning hammasi anaqa xromdan. Anaqa yaltiroq material emasda. Bo'ldi, bo'ldi. Muammo bo'ladigan bo'lsa. Ma'qulmi? Ana shundan bo'lsa, va. Bu ichidamiz, uchtasi bor ekan. Force nechi puldi? Force'lar hozir shu 3 million 600. Bu nechi pul? Bu 100 dollar chiqdi. Доставка lar. Ha, kelib ma'qul kelsa доставка larimiz yetib keldi mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Hozir yana bitta nimasini ko'rgim, yana bitta olaman. Ha, bo'ldi, bemalol aloqaga chiqasiz. Bunda ishlatib ko'rasiz, misol uchun ma'qul kelsa yana bitta заказ qilib, sekin Bo'ldi. olaverasizlar. Bo'ldi akalar, ma'qul bo'lgan bo'lsa, bo'ldi.